Jazo tayinlash deb jinoyat sodir etishda qonunda belgilangan tartibda aybli deb topilgan shaxsga nisbatan jinoyat kodeksi maxsus qism moddasi sanksiyasida nazarda tutilgan jazo majburlov chorasini qo'llanishi tushuniladi. Sud jazo tayinlashda jinoyat kodeksi umumiy qismining qoidalariga muvofiq Jinoyat kodeksi maxsus qismining jinoyat sodir etganligi uchun javobgarlik nazarda tutilgan moddasida belgilangan doirada sodir etilgan jinoyatning xususiyati va ijtimoiy xavflilik darajasini, yetkazilgan zararning xususiyati va miqdorini, qilmishning sodir qilinish sababini, aybdor shaxsini, jazoni yengillashtiruvchi va og'irlashtiruvchi holatlarni hisobga olishi shart. Jazoni yengillashtiruvchi holatlar. Jinoyat kodeksi 55-moddasiga ko'ra quyidagi holatlarni sud jazoni yengillashtiruvchi holat deb topadi. Aybni bo'yniga olish to'g'risida arz qilish, chin ko'ngildan pushaymon bo'lish yoki jinoyatni ochish uchun faol yordam berish, yetkazilgan zararni ixtiyoriy ravishda bartaraf qilish, og'ir shaxsiy, oilaviy sharoitlar oqibatida yoki boshqa mushkul ahvolda jinoyat sodir etish, majburlash yoki moddiy tomondan, xizmat jihatidan yoxud boshqa jihatdan qaramlik sababli jinoyat sodir etish, jabrlanuvchining zo'rlik, og'ir haqorat yoki boshqacha g'ayriqonuniy harakatlari tufayli vujudga kelgan kuchli ruhiy hayajonlanishi holatida jinoyat sodir etishi. Zaruriy mudofaaning oxirgi zaruratning asosli chegarasidan chetga chiqib jinoyat sodir etish, ijtimoiy xavfli qilmishni sodir etgan shaxsni ushlashda, kasb yoki xo'jalik faoliyatiga bog'liq bo'lgan asosli tavakkalchilikda zarar yetkazish, voyaga yetmaganning jinoyat sodir etishi, homilador ayolning jinoyat sodir etishi va jabrlanuvchining g'ayriqonuniy yoki axloqqa zid xulq-atvori ta'siri ostida jinoyat sodir etish. Agarda yengillashtiruvchi holat Jinoyat kodeksi maxsus qismining moddasida jinoyat tarkibining zaruriy belgisi sifatida nazarda tutilgan bo'lsa, jazo tayinlashda yana yengillashtiruvchi holat sifatida hisobga olinmaydi. Jazo tayinlashda sud ushbu moddada nazarda tutilmagan boshqa holatlarni ham yengillashtiruvchi holat deb topishi mumkin. Jazoni og'irlashtiruvchi holatlar. Jinoyat kodeksi 56-moddasiga ko'ra quyidagi holatlarni sud jazoni og'irlashtiruvchi holat deb topishi mumkin. Bular: homiladorligi aybdorga ayon bo'lgan ayolga nisbatan, yosh bola, qariya yoki ojiz ahvoldagi shaxsga nisbatan, xizmat vazifasi yoki fuqarolik burchini bajargan munosabati bilan shaxsga yoki uning yaqin qarindoshlariga nisbatan, aybdorga moddiy tomondan, xizmat jihatidan yoki boshqa jihatdan qaram shaxsga nisbatan jinoyat sodir etish, o'ta shafqatsizlik bilan, ko'pchilik uchun xavfli bo'lgan usulda, yosh bola yoki ruhiy kasalligi aybdorga ayon bo'lgan shaxsdan foydalangan holda jinoyat sodir etish, jinoyat natijasida og'ir oqibatlarning kelib chiqqanligi, shuningdek umumiy ofat sharoitidan foydalangan holda yoki favqulodda holat vaqtida yoxud ommaviy tartibsizliklar jarayonida jinoyat sodir etish, g'arazli yoki boshqa past niyatlarda, irqiy yoki milliy dushmanlik yoxud adovat zamirida, shuningdek bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirgan holda yoki uyushgan guruh yoxud jinoiy uyushma tomonidan, ilgari ham qasddan jinoyat sodir etgan shaxsning takroran yoki qasddan yangi jinoyat sodir etishi va mastlik holatda yoki giyohvandlik vositalari, psixotrop yoxud kishining aql idrokiga ta'sir qiluvchi boshqa moddalar ta'siri ostida jinoyat sodir etish. Sud sodir etilgan jinoyatning xususiyatini e'tiborga olib, ushbu holatlarni og'irlashtiruvchi holat deb topmasligi ham mumkin. Sud jazo tayinlashda ushbu og'irlashtiruvchi holatlardan boshqa holatni og'irlashtiruvchi holat deb topishi mumkin emas.
Ushbu og'irlashtiruvchi holatlar Jinoyat kodeksi maxsus qismining moddasida jinoyat tarkibining zaruriy belgisi sifatida nazarda tutilgan bo'lsa, jazo tayinlashda yana og'irlashtiruvchi holat sifatida hisobga olinmaydi. Jinoyatlar majmui bo'yicha jazo tayinlash. Jinoyatlar majmui bo'yicha jazo tayinlash deb sud Jinoyat kodeksi 54-moddasida nazarda tutilgan qoidalarga muvofiq har qaysi jinoyat uchun alohida jazo tayinlab, so'ngra tayinlangan yengilroq jazoni og'irrog'i bilan qoplash yoxud tayinlangan jazolarni to'la yoki qisman qo'shish yo'li bilan uzun kesil jazo tayinlashiga aytiladi. Sud sodir qilingan barcha jinoyatlarning har biri uchun alohida jazo tayinlaydi. So'ngra ushbu jazo turlarini to'la yoki qisman qo'shib Jinoyat kodeksining 61-moddasi qoidalarini qo'llagan holda yoxud yengilroq jazo turini og'iri bilan qoplab, uzil-kesil bitta jazo turini tayinlaydi. Jazolarni qo'shish deganda turli jazo turlarini bir xil ko'rinishdagi jazo turiga aylantirib, ularning muddatlari qo'shilishiga aytiladi. Ushbu holat bo'yicha jazo turlari qo'shilganda, Jinoyat kodeksi 61-moddasi qoidalariga qat'iy amal qilinishi shart. Bir necha jinoyat sodir etganlik uchun jazo tayinlash. Sodir etilgan jinoyatlarning ijtimoiy xavfi katta bo'lmagan yoki uncha og'ir bo'lmagan jinoyatlarni tashkil etsa, tayinlangan yengilroq jazoni og'irroq bilan qoplash yoxud tayinlangan jazolarni to'la yoki qisman qo'shish yo'li bilan Jinoyat kodeksi 61-moddasi qoidalariga amal qilgan holda uzil-kesil jazo tayinlanadi. Bunda uzil-kesil tayinlangan jazo muddati sodir etilgan jinoyatlardan eng og'ir uchun nazarda tutilgan jazo muddatining eng ko'p qismidan yoki miqdoridan ortib ketmasligi lozim. Jinoyatlar majmuini tashkil qiluvchi jinoyatlardan loaqal bittasi og'ir yoki o'ta og'ir jinoyatlarni tashkil etsa, bunday jinoyatlar uchun tayinlangan jazolar to'la yoki qisman qo'shish yo'li bilan uzil-kesil jazo tayinlanadi. Agarda jazolar har xil turdagi asosiy jazolarni tashkil etsa, jazo tayinlash Jinoyat kodeksi 61-moddasida nazarda tutilgan qoidalarga amal qilinib, jazo turlarining yengilini og'iri bilan almashtirgan holda jazo muddatlarini to'la yoki qisman qo'shish yo'li bilan jazoning og'irroq turi uzil-kesil tayinlanadi. Lekin jazolardan bittasi jarima yoki muayyan huquqdan mahrum qilish jazosi bo'lsa, boshqa jazo turlariga qo'shilganda har qaysi jazo turlari alohida ijro etiladi. Ushbu holatda muayyan huquqdan mahrum qilish jazosi boshqa asosiy jazo turlari bilan bir vaqtda ijro etiladi. Agar jinoyatlar majmuini tashkil qiluvchi jinoyatlardan bittasi uchun uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan bo'lsa, boshqa yengilroq turdagi jazolar uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan qoplanib, uzil-kesil uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosining o'zi tayinlanadi. Ushbu holatda sodir etilgan jinoyat uchun tayinlangan uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosining muddati qancha muddatga tayinlangan bo'lsa, ushbu muddat o'zgartirilmasdan qoldiriladi. Agarda sodir etilgan jinoyatlardan biri uchun jarima yoki muayyan huquqdan mahrum qilish jazosi tayinlangan bo'lsa, ushbu jazo turlari uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan qoplanmaydi, balki ushbu jazo turlari alohida ijro etiladi. Muayyan huquqdan mahrum qilish jazosi uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan bir vaqtda ijro etiladi va uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosining butun muddatga tatbiq qilinmaydi. Agar jinoyatlar majmuini tashkil etuvchi jinoyatlardan bittasi uchun umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan bo'lsa,
boshqa yengilroq turdagi barcha jazolar umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan qoplanib, uzil-kesil jazo tayinlanadi. Ushbu qoida jarima va muayyan huquqdan mahrum qilish jazosiga ham taalluqli bo'ladi. Jinoyatlar majmuini tashkil qiluvchi jinoyatlar bittan bittasi uchun jarima yoki muayyan huquqdan mahrum qilish jazosi tayinlangan bo'lsa, ushbu jazo turlari boshqa jazo turlaridan alohida ijro etiladi. Bunda muayyan huquqdan mahrum qilish jazosi boshqa asosiy jazo turlari bilan bir vaqtda ijro etiladi. Agarda jinoyatlar majmuini tashkil qiluvchi jinoyatlar uchun axloq tuzatish ishlari yoki xizmat bo'yicha cheklash jazolari tayinlangan bo'lsa, ushbu jazo turlarining faqat muddatlari qo'shiladi. Aybdorning ish haqidan yoki pul ta'minotidan ushlab qolishning har xil miqdori belgilangan hollarda ushbu jazo turlarining faqat muddatlari qo'shiladi. Aybdorning ish haqidan yoki pul ta'minotidan ushlab qolish esa har bir jinoyat uchun alohida ijro etiladi. Bir necha hukm yuzasidan jazo tayinlash. Bir necha hukm yuzasidan jazo tayinlash deb, mahkum hukm chiqarilganidan jazoni to'la o'tamay turib, yangi jinoyat sodir etsa, sud yangi hukm bo'yicha tayinlangan jazo muddatiga ilgarigi hukm yuzasidan o'talmay qolgan jazo muddatini to'la yoki qisman qo'shib jazo tayinlashiga aytiladi. Bir necha hukm yuzasidan jazo tayinlashning quyidagi shartlari mavjud. Bular: birinchidan, qilmishning qasddan yoki ehtiyotsizlikdan sodir etilganligi; ikkinchidan, shaxsning sodir etgan jinoyati bo'yicha sud hukmining qonuniy kuchga kirganligi; uchinchidan, jinoyat yuzasidan tayinlangan asosiy va qo'shimcha jazo muddatining tugamaganligi; to'rtinchidan, ushbu jazo muddati tugamasdan turib yangi jinoyat sodir etilishi; beshinchidan, hukmlar majburiy bo'yicha belgilangan jazo yangi jinoyat uchun belgilangan jazo muddatidan ham, ilgarigi hukm bo'yicha belgilangan jazoning o'talmay qolgan qismidan ham ko'proq bo'lishi lozimligi. Bir necha hukm yuzasidan jazo tayinlashda, agar mahkum hukm chiqarilgandan keyin jazoni to'la o'tamay turib yangi jinoyat sodir etsa, sud yangi hukm bo'yicha tayinlangan jazo muddatiga ilgarigi hukm yuzasidan o'talmay qolgan jazo muddatini to'la yoki qisman qo'shadi. Bir necha hukm yuzasidan har xil turdagi jazolarni qo'shish yo'li bilan jazo tayinlashda, Jinoyat kodeksining 61-moddasida nazarda tutilgan qoidalarga amal qilinib, jazoning og'irroq turi uzil-kesil tayinlanadi. Agar hukmlardan biri bilan umrbod ozodlikdan mahrum qilish tariqasidagi jazo tayinlangan bo'lsa, bir necha hukmlar yuzasidan jazolarni qo'shishda yengilroq jazo turini umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan qoplash orqali jazo uzil-kesil tayinlanadi. Agar hukmlardan biri uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan tayinlangan bo'lsa, bir necha hukmlar yuzasidan jazolarni qo'shishda yengilroq jazoni og'irrog'i bilan qoplash yoxud jazolarni to'la yoki qisman qo'shish yo'li bilan jazo uzil-kesil tayinlanadi. Sud sodir etilgan jinoyatning ijtimoiy xavflilik darajasini jiddiy kamaytiruvchi holatlarni hisobga olib, qonunda ko'rsatilgandan ham yengilroq jazo tayinlanishi mumkin. Yengilroq jazo tayinlashning shakllariga Jinoyat kodeksi maxsus qismining moddasida nazarda tutilgan mazkur jinoyat uchun belgilangan jazoning eng kam qismidan ham kamroq jazo tayinlanishi, Jinoyat kodeksi maxsus qismining moddasida nazarda tutilmagan boshqa yengilroq turdagi jazoning tayinlanishi, Jinoyat kodeksi maxsus qismining moddasida qo'llanilishi shart deb ko'rsatilgan qo'shimcha jazoning tayinlanmasligi kiradi. Sudlar tamom bo'lmagan jinoyatlar, jinoyatga tayyorgarlik ko'rganlik va suiqasd qilganlik uchun jazo tayinlashda Jinoyat kodeksi 54-moddasida ko'rsatilgan umumiy qoidalarni, jinoyatning amalga oshirganlik darajasini, jinoyatning ijtimoiy xavflilik darajasini,
jinoyatning oxiriga yetkazilmaganlik sabablarini e'tiborga olgan holda jazo tayinlashi shart. Sud tamom bo'lmagan jinoyatlar uchun jazo tayinlaganda jazoning muddati yoki miqdori Jinoyat kodeksi maxsus qismi aynan bir moddasi yoki modda qismida tamom bo'lgan jinoyat uchun nazarda tutilgan jazo turlarining eng ko'p maksimal muddatining 4 dan 3 qismidan oshmasligi kerak. Mazkur qoida o'ta xavfli retsividivistlarga, uyushgan guruh yoki jinoiy uyushma a'zolariga Tinchlik va xavfsizlikka qarshi qaratilgan tamom bo'lmagan jinoyatlar sodir etganlarga Jinoyat kodeksi 97-moddasi 2-qismidagi javobgarlikni og'irlashtiriladigan holatlarda qasddan odam o'ldirishga tayyorgarlik ko'rgan yoki suiqasd qilgan shaxslarga Jinoyat kodeksi 118-moddasi 4-qismidagi 14 yoshga to'lmaganligi aybdorga ayon bo'lgan shaxsning nomusiga tegishga tayyorgarlik ko'rgan yoki suiqasd qilgan shaxslarga Shuningdek, Jinoyat kodeksi 119-moddasi 4-qismida 14 yoshga to'lmaganligi aybdorga ayon bo'lgan shaxsga nisbatan jinsiy ehtiyojni g'ayritabiiy usulda qondirishga tayyorgarlik ko'rgan yoki suiqasd qilgan shaxslarga Jinoyat kodeksi 246-moddasi kontrabanda 2-qismida nazarda tutilgan jinoyatga tayyorgarlik ko'rgan yoki suiqasd qilgan shaxslarga nisbatan tatbiq qilinmaydi. Ushbu holatlarda jazo umumiy asoslarda tugallangan jinoyatlar uchun tayinlanishi nazarda tutilgan jazo muddati va miqdoridan kelib chiqib tayinlanadi. Va yuqorida ta'kidlangan qoida, ya'ni jinoyat kodeksi maxsus qismi aynan bir moddasi yoki modda qismida nazarda tutilgan jazo turlarining eng ko'p muddatining 4 dan 3 qismidan oshmasligi lozim degan qoida tatbiq qilinmaydi. Tamom bo'lmagan jinoyatlar uchun umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin emas. Ushbu qoida barcha turdagi jinoyatlar uchun taalluqli. Agarda ishtirokchilik shakli sodir etilgan jinoyatning jinoyat kodeksi maxsus qismi moddasida alohida nazarda tutilgan bo'lsa, uni qo'shimcha ravishda og'irlashtiruvchi holat sifatida e'tirof etish mumkin emas. Qilmishni sodir etishda ishtirok etgan har qaysi aybdor jinoyatda ishtirok etganlik xususiyati va darajasini, ishtirokchilik shaklini, har qaysi ishtirokchining shaxsiga tegishli bo'lgan yengillashtiruvchi va og'irlashtiruvchi holatlarni, ushbu yengillashtiruvchi va og'irlashtiruvchi holatlar faqat shu ishtirokchining o'ziga jazo tayinlashda inobatga olishini, ishtirokchilikda sodir etilgan jinoyatlar uchun jazo tayinlashda sud e'tiborga olishi lozim. E'tiboringiz uchun rahmat.